60, 60. Cane, bună, Colina, eu sunt Trine. Bunile, teste! Așuline, bascăle! Boyoşu korgonini. Korgonini yordabi. Hamma etajlarning kvadraturalari. Yuqorilarini ham o'lchatsiz. Albatta. Ay. Mana shu chizmada ko'rsatilganlari aynan shu etajlar. Shundaymi? Yuqori qavatda ozgina qilinadigan ishlar qolgan. Lekin hammasi o'z vaqtida bajariladi. Bo'ldi, bo'ldi. Demak, proyektni ko'rsatilgandek bo'ladi. Yaxshimisiz? Men sizlar boraveringlar, men o'zim gaplashaman. Bo'lmasa biz keyin gap etamiz. Xo'p, mayli, yetib olasiz. Buyurdi. Xo'sh, xizmat. Uzr, sizlarni ishdan qo'ydim. Men haligi uy masalasida ha, bo'ldi, bo'ldi. Tushundim. Siz hokimiyatga bor. Biz hammasini hokimiyat bilan kelishib, bu yerni sotib olganmiz. Sizlarga uy beriladi yoki pul beriladi, xo'p, xavotir olma. Hokimiyat uy bermaymiz dedi. Beshta bolam bilan ko'chada qoldim, aka. Bular seni bolalaringmi? Ha, meni bolalarim. Bu oldin pul qilish kerak, uy qilish kerak. Abu kechasi nafs qondiraman deb itga o'xshab tug'dirib tashlayotgan ekansan-da. Men qara, yo'qol bu yerdan. Bugun nima qilamiz? Qanaqa planlar, qatki boramiz? Har kuni boradigan joyingga. Qaysi joyga boramiz? Qaysi biring o'ra olasiz? Tek men o'zim o'rab qo'yaman lekin. Jononni qaga bo'l. Qaga men. Har ketdi-ku. Har qaysi. Bilaman. Sizga faqat. Ahmed bey. Lekin gap shunda ki, men ulardan qarzim. O'sha qarzim. Bo'ldi, qarzim qolmasin. Qilma asabimdan naqd daromad. Iltimosimga diqqatingni qara. Balon tuzma sharoitimni yarat. Qanaqa dema hali hammasi bo'lar. Nima bo'ladi bersang so'zga bir fursat. Ali, davra o'sa ketdi. Ketdikmi? Ketdi. Qayerga hajqalar? Sen joyga ketdi, bo'ldi. Какие гости, дорогие друзья! Мы рады вас всех приветствовать в нашем заведении. Какую музыку желаете? Отлично, отлично, хорошо. Диджей Bağlar ağlar asta sikin
Hopis, shutta misan? Chektirmisanmi kichkintoydan? Bezdach. Mayli, xo'p. Держи. Yo'q. Понимаешь, каждый день одно и то же. Каждый день драка. А я-то артист, понимаешь? Я артист, а они меня не уважают. Ой, Davron. Nima qosilib bitta? Davron yaxki. Men kichkintoydan bittasini ko'rdim. Ayyo, shart emas. Ты меня не знаешь, хорошо? Ol, ol. Ну, это дела. Вай. Первый раз, что ли? Uyaltirmagini. Bo'ldi. Bo'ldi, opke. Bor tepa chiq. Bo'pti. Эти дела. Я где только не выступал, понимаешь? А, черт. Занято! Отойди с дороги! Нет! Отдыхайте! Нет! Отойди! Suni qaramasaligini. Baliqchan? Ha, qara, nima qotdi endi? Baliqchan. Billa suzmaymizmi bas senga, ha? Shunchayam kayf qiladimi odam? Et tort qo'lingni, kazob. Murod, men nima deyapti? Kapalini tili chiqib qoldi. Qanotlari bilan. Men suvga cho'kib ketasan. Voy. Voy, cho'kib. Молодец. Что, делать с кипарой скелы? Ой, мисан, да. Я шеги келер, я. Агаму, сузыши бельмаса, я. Маннеке, бу. Маннеке. Мен? Медостаны? Обру сурасам, сан? Немен гекарни, сан нанге, хары, вот. Димме? О, манчалақы. Ой, ой, ой. Сан тілейміз болама, чүнгейміз, сан агар яхш кыз болган енді. Сан шөтті дүйірген болар ма дей? Узы бір манчалақы болсы. Ибо хайо, сан ек апырзы кім койтсы? Айланып ке! Bular xafa nima qilasiz? Bularni xafa qilish kerak emas. Endi shuna qilmasa ham bo'lmaydi. Jonim, ke, ke o'zimga. Va Gulchi. Lola. Ey, Nilu. Gulmi bu? Sotasanmi? Gul kerakmi? Ha, nech pul? 15 ming. Olasanmi? Voy, yamchi. 15 ming. Tekinga yo'qmi tekinga? Voy, tekinga? Beraqa tekinga yo'q. Voy, pishi olib sota. Nima? Yomon pishiq ekansan-ku. Ey, qani, yo'lingdan qolma. Bos, bos, ketdik. Chup. Qishlog'ingiz salomat. Давай, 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 давай,
Mashinalarni chetga olib to'xta. Kim bular? Qachon kelib bo'ldi? Nima bo'yapti? Ogohlantiraman, to'xta. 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 Voy, voy. Nima bo'lgan? To'xtamiz. Bo'lsa qochamiz, ketdi. Yo. Bo'ldi. Ketdi. Bu senge. Rahmat. Bas çaylarını kuyber hemen. Bu senge. Alaka. Kanı, okuşları yakışımı. Bu senge. Alaka aslanım. Rahmat. Aş bu sen. Neçkünden beri hakem kelime yaptılar. Ha doğru. Kayırdı yürgeler iken ha. Yaxshiyam dadam uyda yo'qlar, bo'lmasam ko'rardilar. Ularga qancha tanbih bersa ham, baribir shu ishlarni qilaveradilar. Foydasi yo'q. Tezroq bo'linglar. Voy, oyam. Yur, ketdik. Qoch, qoch. Yo'qotgan bo'lsa boraman, yoqmayapti bunaqa o'tirish. Ali! Jaqinliding u shaharda? Nima u? Tushunmadim. Sen aybing bilan mamitga kelib o'tiringa qarang, nima? Kayf qilishga qilding, nima endi aql ichirib qo'ysa? Kim olgan ekan bunaqa bo'lsa? Nima aql ichirib qo'ysa? Sho'r bo'tdi. Bu tushunmadim, e. Mana sen, qo'ysanlar, jinnimisan? Oqil yo'q, shuni qo'ysanmasan. Sizni yo'qotmagan. Yo'q, dadasiga hali qo'ng'iroq qilganimiz yo'q. Yaxshiyam dadasi hozir komandirovkada. Bo'lmasa bo'ladigani bo'lardi. Hozirgi yoshlar juda ham bebosh bo'lib ketishyapti. Qodir akam hozir xorijdalar. Kelsalar ko'ngillari xira bo'ladi. Kim u Qodir aka? Keling endi chuqurlashmaylik. Siz sevimli jiyaningiz boshchiligidagi bir guruh bezorlar bir qizchani o'ldirib qo'yishgan. Yaxshi, kamera bor. Bo'lmasam hech narsa bilan isbot qilib bera olmasdingiz. Bugun ular suvdan quruq chiqib ketishi mumkin. Lekin ertaga chiqa olmasa-chi? Toki sud jarayoni boshlangunicha
shahardan tashqariga chiqmaslik sharti bilan sizlarga ruxsat beriladi. Unutmang, har biringiz nazoratimiz ostidasiz. Javohir Shodmonov, siz shu yerda qolasiz. Yo'q, men aytib qo'ysam, pokizat. Nega qaga sen? Sen to'g'ri sevding menga, men aybim yo'q. Men aybim nima qaga? Ay! Ali, Ali yo'q deb. Ali, pokiz, menga qaga bilasan, men aybim yo'q, yo'q deb o'qdim. Ali yo'q deb yerlari. Va menga qaga sen aytib qo'ysam, men aybim yo'q. Rahmat amaki. Yaxshi ham kamera bor ekan. Bo'lmasam 20 yilga quloqingni ushlab ketarding. Odam bashari bo'lib uyga bor. Otang keladi bugun. Farishtalarim, meni asal qizlarim. Sen yaxshimisan? Xo'sh do'stim. Qana endi, chet elda hayot zo'rmi? Chet el o'z yo'liga, lekin o'z uyingdan qo'ymasin. Bir boramiz. Birga boramiz. Albatta, birga boramiz. Kel, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Maftunaxon. Bu asrovagan o'g'lilar sizlarga ko'nikib qoldimi? Ko'nikishga ko'nikdi-yu. Shu lekin ona deshga ko'nik olmayapti-da. Bilmadim, Iso aka bilan qaysi gunohlarimiz uchun Xudoim meni onalik baxtidan mahrum etdi. Maftunaxon, mana bitta tanishimiz. Bitta qizaloqni asrab olishdi. Va shunaqa asal qiz bo'lgan. Oyijonim, adajonim deydi. Qana asal qizlar borib o'ynab kelasizlarmi? Bora qolinglar. Bora qolinglar. Bora qolinglar. Ha, barakallar. Sen boringlar. Olam shumul ishlarni qilyapsan, do'stim. Senga omad tilayman. Rahmat, do'stim. Sen bilan faxrlanaman. Rahmat. Rahmat. Xo'sh Iso. Bunday o'ylab qarasa, sizga bir tuzuqroq, bir narsa sovg'a qilmagan ekanman shu paytgacha. Nima dedingiz, Zafar aka? Men mana shuni sizga sovg'a qilib oldim. Zo'r sovg'a shekilli. Ko'ringchi, arzirmikin. Ha? Bu himoyalanish uchun kerak bo'ladi. Men himoyaga muhtoj emasman. Akang himoyaga muhtoj emas. Ekke bola. Assalomu alaykum dedi. Ha, boyvachcha. Mustaqil bo'lib qopsiz-da. Ye, Ali keldingmi? Yaxshimisan? Ke. Ye, Ali. Omonmisan? Tinchmisan? Zaf kelishgan yigit bo'lsan-da. Hadi bir shu urma endi. Qo'y bola, to'xta. Menga qara. Qayerlarda yuribsan? Yaxshi ham dadam bilmadi. Bo'lmasa baloyga qolardik. Maylim, o'zim hayotim bilan yashasam. Charchatib yubordingiz-ku. Voy char. Kelin, mehmonlar qilib qo'yishdi. Ha, hozir ketyapman. Chet eldagi investorlar bilan tuzgan shartnomalar bo'yicha tezroq ishga kirish. Da. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Da. Spasibo za otchyoty. Я вами горжусь. Ой, которчёна. Что бы я без вас делал, а? Ну что вы? Вы же знаете, как я к вам отношусь. И вообще, это моя работа. Сколько уже вы у меня работаете? Ой, не вспоминайте. Целую вечность. Бизни корхонамиз маликаси. Королева. Я вам признательна. С вашего позволения, у меня отчёты. Хорошо. Хорошо. А, Лидочка, да? Отдыхать тоже надо. Ой, на том свете отдохнём. Эх, Иса. Чет элдан хамеша бир олам таасурот билан қайтаман. Ака, ана шуни учун ҳам Алини Англияга малака оширишга жўнатиш керак. Ахир у сизнинг келажагингиз.
Bizni kelajagimiz. Yaxshi fikr. Aka, hali ham shartnomalarga qo'l qo'yilmagan. Iso, bilasan-ku, ular monopoliya bilan shug'ullanadi. Men esa erkin raqobat tarafdoriman. Keyin ularning kimligini bilasan-ku. Yaxshi. Aka, lekin boshqa hamkorlar bilan bu darajada daromad ko'rmasdik. Bo'ldi, tushunarli. Assalomu alaykum, xo'jayin. Va alaykum assalom. Sen yangi bog'bonmisan? Ha. Yaqinda kelgan. Ha. Ismim Yo'ldosh. Rahmat sizga. Yaxshi, yaxshi. Bog'ni ancha gullatibsan. Ishlayapman. Rahmat. Endi bir yaxshi ko'chat olib, xo'jayin hovlisiga borib ekkin. Mehrini qozon. Ana keyin baxti ochiladi. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Voy, kim bu? Ey, Polina. Polina, ishladim, topdim. Shaytonchalar. Qo'y yubor Polina. To'xta. Qo'lingga tushasan hozir. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Meni shaytonchalarim. Qalaysizlar? Yaxshi yuribsizlarmi? Ha. Ali akam ketayotgan ekanlar. Ha, ketyapti. Akam Angliyaga ketyapti. Angliyaga o'qishga. Hammamizni birgalikda Angliyaga olib kelamiz. Ham jo'natib boramiz. Buvini ham jo'natib boramiz. Buvini ham. Ali, qo'rqsan, sollaring yaxshimi? Ey, qaraysan? Qaraysan, yaxshisan. Menga qara. Toy. Toy bola. Chekelda. Haligi qizlari ham jo sho'x bo'ladi. Tag'in ehtiyot bo'l. Yo'q, deysa okey, yo'q. Rahmat. Omadini bersin, Ali. Ke bolam. Bu jon. Boshing omon bo'lsin, bolaginam. Oy. Allohimga omonat. Qani onajon, aytganingiz kelsa. Duo qiling, omin. Ilohim, tinchlik, xotirjamlikni bersin. Boshkinang omon bo'lsin, bolajonim. Onang bilan otangni yuzini yerga qaratmagin, bolajonim. Oy, oy. Rahmat. Yaxshi o'tiringlar. Ali, o'tiramizmi biz bilan? Bor, bo'l. Ashkor, o'zingiz qo'llab yurishingiz. Assalomu alaykum. Ali o'rto, ko'z yoshlan xor bo'lib oqarkandek. Oldik. Tezroq aytmasang, Toshkentni suv bosadi. O'sha yomg'ir tegdi, bizni qolib ketmasak bo'ldi. Gapga olib borasan. Bag'rimizga shamol tiyar ekan-da. Ali, davay olasan, sen ham san cho'kat. Za takih krasivih patsanov. Ano. O'zimiz yo'q olmasin. Ali o'rto, hurmat yo'q olmasin. Yoqdimi ukam? Akamda bunaqa uydan son minta. Keling oyi. Akangga o'xshasang bo'lmaydimi? Ha. Oyi, aka. Ichmaydi, chekmaydi bolam. Nuqul akamni gapirasiz. Onajonim, onajonim. Iye. Akang, akang, akang. Akam, akam. Bu esa men.
today's topic about the manufacturing process of construction products, some control stages and complex equipment. As is seen in the given illustration, building and manufacturing is a complex process and involves different stages until they are ready to be sold in the market. First of all, it is apparent that most of the areas are occupied by accommodations which didn't exist before. What should we do to decrease sales prices? To decrease our sales prices, we should emphasize on our product's outcome. In this year, the percentage of sold materials were quite similar compared with the past 2 years at 15% and 17% respectively. Although it didn't increase by 70%, other products didn't show marginal increase. Kaddu balantey, kaddu balantey, yüzü közü de dağı, badağımı kandey. Harman yendi. Bar bo'ling, senam hech qo'ymadingda Rayhon bilan tiqilaverib. Xo'jayin yaxshi ko'radi-da, xo'jayin. Paxtani qo'y tonnalab. Xo'p bo'ladi akasi. Bog'chalarda qizil gullar terganda men dedim sen jononlarning jononini ko'rganda men dedim sen dunyo qadar sevib seni kel jonim kel yonimga kel bu shod ko'ngil yillar bo'yi yillar bo'yi dadajon yana qorni zoradimi biz hozir kelamiz shunda xonalarga kirib dorilarni ichib chiqamiz kech bo'lganda bo'kib ovqat yeysizlar-da yuring dadasi Choy xonangga olib kirib bersinmi bola? Xo'p. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdasan? Nazarlisha bilan ko'chada yurgandim. Shunga O'zing tinchmisan o'g'lim? O'qishlaring qanday? Buldan qiynalmayapsanmi? Bo'ldi, men o'zim qo'ng'iroq qilaman sizga. Bo'ldi, kutaman. Xo'p, bo'ldi. Va alaykum assalom. Bratan, yaxshimisiz? Rahmat. Bir ovga chiqib, tidorlashmaymizmi? Sog'intirib yubordingiz-ku axir. Uzr, tanimabman. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time was finding myself and I didn't know I was lost. Hey! Do'stim, sani puling bor, lekin ozodliging yo'q. Yashashni bilmaysan san ukam. Bilasanmi mana nechta xotinim bor? Har bitta davlatda bittadan xotinim bor. San mani garimimni ko'rgin. Agar istasang, senga onnasi o'pmagan qizni sovg'a qilaman. Davay, olamiz qani. Uzr. Xo'p, xo'p. Iso aka. Har doim bir gap gapirsam, vaqtim yo'q deysiz. O'ynab yurganim yo'q-ku, asalim. Bilmadim nima qilib yuribsiz. Hech narsani bilmayman. Meni ishimni xalqi berasiz.
Menga qara. Sabr qil. Baqirmay menga. Kim bo'lsangiz ham menga baqirmay. Qo'lingizdan o'zi biron ish keladimi? Ermisiz? Jonimga tegib ketding o'chir. Oberasiz, tushundingizmi? Maftuna xola, ko'chaga chiqsam maylimi? Uyda o'tirib zerikib ketdim. Menga qara. Nima deding? Nega oy demaysan? Qo'y yuboring, ona demayman. Nega oy demaysan? Qani, o'tirib qoldim. Yaxshi bo'ldi. Ovimiz borar zaman. Zerikmayapsan? Rahmat aka. Bir kamchiliklar yo'qmi? Chiqib dam olish kerak. Charchamagin. Bo'pti, davay. Masa qilib dam oladi odam. To'g'ri, to'g'ri. Juda zo'r dam. Dala hovlini lekin boqlarsan. Ha. Uni ataylab sen uchun qurdim. Rahmat do'stim. Do'stligimizga ko'z tegmasin. Ey Shokir, labbe xo'ja. Necha taklif otding? Ey xo'jayin, ikkita semizdan otdim. Otdi? Qanaqasiga otadi? Xo'jayinning oldida mulzam bo'lib qolmasligi uchun shahardan ataylab ikkita kaklik sotib olib ketdi. Bitta ham kaklik otmadingiz-ku. Shundoq jayron turganda kaklikka balo bormi? Qo'ying endi shu gaplarni. Menga qara. Kontrakt nima bo'ldi? Kontrakt. Qo'rqdilarmi? Ha? Keling, shu bugun shu haqda gaplashmaylik. O'z akamda gapim bor. Ey bola, okangligiga qaramayman men. Tushundingmi? Xo'p. Qo'ymaysan, qo'ymaysan da, do'stlarim. Ya, Iso! Tabiat qarang go'zalligini. Qani endi shashlik xo'rlikka ketdi. Ha, shashlik xo'rlik. Aka. Gapir. Nimani? Ana nima deyapti? A, qo'ying shuni. Shartnoma haqida so'radi. Meni o'zimga gapim bor edi. Xo'sh. Aka. Keliningiz quloqni yami yevordi. Shunga joyo beraylik. Keling. Uni ham biznesi yurishib ketsin. Nima dedingiz? Toshkentga ketaylik. Meni mazam bo'lmayapti. Aka. Charchatib qo'ydim, ha? Menimcha Aliga qo'ng'iroq qilish kerak. Yo'q, kerak emas. Ertaga akam oddiy bo'lib ketadilar. Eng yaxshi doktorlar shu yerda ishlaydi. Nima qilasiz uni ovora qilib? Aytganingiz kelsa. Yaxshimisan bolam? Rahmat, yaxshi. Dadingmi? Har doimday ish bilan bandlar. Yaxshi. O'g'li ham chiqib turibdilar. Voy bolam ey. Qo'shiq aytyapsizlar. Qodirjon, yana balangga chiqding bolam. Tush pastga. Tushmayman.
Yıkılasın bana canım paske. Yok yıkılmayma, yıkılmayma. Şu dedim. Yok dedecan. Kuş paske. Ke bana canım. Ke. Yıkılmayma. Unchalik davomli emaski behuda sarf qilsang. Endi oila boshi sensan. Bu yog'iga seni yoningda bo'la olmayman. Shuni bilki, men o'z ixtiyorim bilan ketganim yo'q. Qani endi hozir bir daqiqa sizlarni yoningizga qaytish imkoni bo'lganda men sen bilan faxrlanishni istayman o'g'lim. Ali, ichkilikdan sani tomiga ketdi bori. Obro'yini o'ylasang bo'lardi. جوان نمک یقال ایمدن ای بی خاصیت اغلم نه یخش کرگن گلنه قرد دین جوار مک کت
Qayoqqa ketyapsan? Nima, ketsa ketaverasanmi? Bilasanmi? Qodir aka vafot etgandan beri ishsiz yuribman. Lekin odam baribir o'zini ishxonasini sog'inar ekan. Ish so'rab amakingni oldiga keluvdim. Amakingni vaqti yo'q ekan. Shunga o'ylab turuvdim. Ha. Telefoningizni yozib oling. Yozib ol. Yordam qilsang yaxshi bo'lardi. Ertadan keyin olimpiada. Nimaga haligacha shotga pul tushmagan? Nimaga kontraktga qo'l qo'yilmagan? Bo'ldi, shu bugun kechgacha hal qilamiz. Qanaqa kechgacha? Hozir srochno hal qilish kerak bu ishlarni. Qanaqa bahonalaring bor yana seni? Aytchi menga. Yana 3 kun muhlat bering. Slushay menya, suda shakal. Если ты срочно не решишь все мои вопросы, я тебя просто урою. Ты меня понял? Ali, ke. Qodir aka o'g'illari. Kim bu? Fondni boshlig'i. Kel o'tir. O'zga ko'p narsa o'rmayapsizmi? Sen hali yozsan. Ko'p narsani tushunmaysan. Shahar bedarvoza ekan. Bedarvoza. Oye. Savolimga javob bering. Dadam giyohvandmidi? Dadangni ruhini chirqilatma, jon bolam. Shuncha giyohni nima qilardilar? Soatigacha turibdi. Buni hammasi shunchaki bo'lgan deysizmi? Rahmatli dadangni. Oxirgi paytlarda juda oshqozonlari bezovta qilardi. Zafar degan og'aynilari o'sha tog'dagi bir tabib bilan rahmatli dadangni tanishtirib qo'ygan. Dadang o'sha tabib bergan giyohlarni ichib yurardi o'g'lim. Sen nimalarni qidirib yuribsan bu yerda? Senga nimalar bo'lyapti? Seni tanimay qolyapman o'g'lim. Tog'dan beri qaytmaysan. Meni bir o'zimni qoldirib. Sizga sababi qiz emasmi? Yaxshimisan?
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Telefon nomayapsiz? Bilasanmi? Juda ham charchadim. Menga umuman ishni ham kerak yo'q. Dam olmoqchiman. Noto'g'ri tushunma. Meni tinch qo'y. Kim nima dedi? Buni nima farqi bor, Ali? Boshqa meni qiynama. Kevkam. Tinch yashamoqchiman. Meni tinch qo'ygan, iltimos. Zulfiya, qurolni olib qo'y. Nega? Ertaga Qizilqoyaga chiqamiz. Xo'p bo'ladi. Keldi. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni tanimayroq turibman, mehmon. Qodir akaning o'g'illari bo'laman. Ha, Qodir akaning o'g'limisiz? Ha, shu Qodir akaning. O'zlari yaxshi yuribdilarmi? O'zlari. Faqat o'tiring. Rahmat. Ha, o'zlari ko'rmay ketdilar. Dadamla o'tib qoldilar, bevaqt o'lim. Alloh rahmat qilsin. Yo, qiziq bo'ldi-ku. Men bergan giyohlardan keyin tuzalib ketishlar kerak edi. Dadamga o'zi nima bo'lgandi? Zaharlashgan. Nimalar deyapsiz? Kim zaharlagan? Siz qayqa qaragansiz o'zi? Siz davolaganmisiz? Yoki qo'shilishib zaharlaganmisiz ham? Meni dadam kimligini bilasmi o'zi? Atrofingda shaqollar o'zg'ib yuribdi. Har kim taqdirini o'zi yozadi.
Layka. Canavar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yosh keldik. Tuzumsan. Yosh yuribsanmi bolam? O'zi bo'lgili. Esingdami? Bolaligingda ham boshingni tizzamga qo'yib ertak eshitishni yaxshi ko'rarding. Men esa boshini shundoq silab. Oyi. Senga qiziqarli. Zafar aka kim? Zafar aking dadining eng yaqin o'rtoqlari bo'lgan. Siz taniysizmi? Dadining janozalarida uyimizga kelgandilar. O'shanda ko'rgandim bu odamni. Nimaga so'rayapsan? Yomon charchadim. Bora qol. Qorning ochmasmidi? Yo'q. Alo, Zamirochka. Здравствуйте, моя хорошая. Добрый вечер. Извините за поздний звонок, но я вынуждена вам позвонить. Понимаете, мне пришел документ, заверенный Кадырджаном, но странность в том, что мне кажется, что его... Что его подпись появилась после его смерти. Вы не подумайте. Я Кадырджана очень хорошо знаю. Я вас очень прошу. Замира... Придите завтра, пожалуйста. И заверьте этот документ. Хорошо? Хорошо. До свидания. Спасибо. Осенча. Алло? Lida qo'ng'iroq qilgandi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ali, privet. Privet. Ali. Ali. Lida xola. Мальчик мой. Tuzumsiz. Я так скучала по тебе. Ну-ка, дай я на тебя посмотрю. Ой. Как ну вы? Ладно, все хорошо. Ну, кстати, как там в Англии? В Ташкенте лучше. Ну, конечно. Ну, обещай мне, когда я стану старенькой, ты обязательно возьмешь меня к себе в Англию. Да? Хорошо. Что у вас нового? Да, все по-старому. Если бы я знала, что ты придешь, я бы оставила твои любимые конфеты, Аленушка. Вот эти вот все съели. Да, кстати, Али, ты знаешь, вчера... К нам поступил очень странный документ. Странный документ. Ассаламу алейкум. Али, алейкум ассалам. Яшим сан. Здравствуйте. Я как раз насчет вот этого... Хорошо, я сама знакомлюсь. Буду мне верить. Али, сен билан гаплашиб оладиган гапларимиз бор. Мени хонам юрген. O'sha yerda hammasi tushib turibdi. Вы дадите документы? Qani ketdik. Может, оставите? Попозже отдам. Qani ketdik. Позже увидимся. Да, обязательно. Смотри, какой цвет. Я сама хочу забирать букву. На колпачок похож. Держи.
Давай споем с тобой. Если с другом вышел путь, если с другом вышел путь, веселей дорога. Ну давай, давай, подпевай. Без друзей меня чуть-чуть, без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями... Ой, какая красота! А с друзьями много... Что мне дождь, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Да, внученька, ты меня слышишь? Когда мои друзья со мной, что мне дождь. Дальше, что там было дальше? Что там дальше? Очень много цветов, бабуля! Бабуля! Яхши ишлаб юрибсанмы? Худога шукр. Ҳаммаси жойда. Яқинда келинингиз ҳам ўз бизнесини бошлайди. Menga anchadan beri shu haqida gapirib yuruvdi. Mana vaqt soati kelgan ekan, ishni boshlamoqchi. Xudo xolasa, modalar uyimiz ochilish payida hammalarni taklif qilamiz. Kelinglar. Men ham odamlarning ayoliga o'xshab yashagim keladi. Ey, xonima, o'tiraveramanmi to'r devor ichida? Men ham yoshman. Boshqalarning ayoliga o'xshab yashagim keladi meni ham. Ey, bas qil. Davru davron suring, kelin. Joyingga o'tir. Assalomu alaykum. Tinchlikmi, bolam? Lida olamdan o'tibdi. Nima? Xudo rahmat qilsin, yaxshi odam edi. Nima qildi? O'ligini jarlikdan topishibdi. Ojon, choydan iching. Nimalar bo'lyapti, ojon? Bu uyda nimalar bo'lyapti, ojon? Ali, nima gap? Biror narsa aniqladingmi? Hali qiladigan ishlarim ko'p. Lekin men tushunmayotganim, nima uchun sizlar hech nima qilmayapsizlar? Siz oilamizni boshlig'isiz-ku. Dachani keldi sizdanmi? Bog'bondan so'ra. Bog'bondan so'radim. Yo'q ekan. Thank you.
o'tiring, o'tiring. Oyoqlar yaxshimi? Ha, dorini kuch albatta. Lekin kechqurun og'riydi. Men sizga damlama beraman. Xo'p. Xo'p, Zulfiya? Ha! Chaqirdingizmi? Mehmonni Toshkentga kuzatib qo'yish kerak. Menmi? Xo'p, nech pul beradi? Yomon bezbet qilsandi. Bilasizmi, Toshkentga borib kelguncha qancha vaqtim ketadi? Qancha berish kerak? 150 ming. 150 ming? Bugun bir arava beda sotishim kerak. Hey, mehmon rozimisiz? Beraman, beraman. Beradi, beradi. Hop. To'xtang, o'zim yordam beraman. Ma, hamma senga. Assalomu alaykum, xo'jayin. Va alaykum assalom. Kukku. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? To'xtar. Ahvolingga bir qara. Senga nimalar bo'lyapti? Oyog'ingga nima qildi? Nima uchun hamma narsa mendan yashirilyapti? Antga chiqsiz, butun shahar gapiryapti. Lekin sizni hech nimadan xabaringiz yo'qday. Giyoh. Anu dokumentlar. Lida xolani o'limi, dacha. G'alati emasmi? Ha? Yo, g'alati emasmi? Siz menga tushuntirib bering. Qanaq qilib? Qanaq qilib dadam deya odam shuncha soqchisi bilan? Ey, yo, beyo o'lib ketishi mumkin. Nima uchun meni chaqirmagansizlar? Siz nima uchun meni chaqirmadingiz? Siz bilasiz nima uchun o'lgan? Va nimadan o'lgan? U zaharlangan. Menga qara. Sen bola aqldan ozibsan shekilli ya. Senga gapirilgan boshqa gapim yo'q. Isto. Axir menga va'da berganingiz-ku. O'sha hujjatlar sir bo'lib qoladi deb menga va'da berganingiz-ku. Uyimdan xalovat yo'qoldi. Assalomu alaykum, xo'jayin.
qatdaydiz? Dala hovlida. Kaltiz yo'q edi-yu. Kalitni toshning tagiga bekitib qo'ygan ekanman. Bilasiz-ku, dadangiz har 2 kunda bog'dagi gullarga suv qo'yib kelardilar. O'rgangan ishimda. Boring kiring. Ishingizni qo'yaring. Oyim bilan telefonda gaplashganingiz bilaman. Nima qilishim kerak edi? A? Xo'sh, nima qilishim kerak edi? Men majbur bo'ldim. Tushunyapsanmi? Men mavqeyimizni asrab qolmoqchi bo'ldim. To'g'ri. Akamning imzosini qalbakilashtirdik. Lekin sen o'yinni ayblama, tushundingmi? Sen onang bilan faxrlanishing kerak. Bilaman. Dadang o'sha shartnomaga qarshi bo'lgan. Lekin pul keltiryapti, tushunyapsanmi? Dadang onang bilan faxrlangan bo'lardi. Все ваши поручения выполняются. Все под контролем. Благодарю. Спасибо. Благодарю. Вы же знаете. Скоро к нам лезут лучшие модельеры мира. Все проекты. Мы шикарно встретим всех гостей. С вашего позволения. О, какие гости к нам прибыли. Sanjar aka, ko'rganimdan juda ham xursandman. Yaxshimisiz? Rahmat. O'zingizchi? Sog'ligingiz yaxshimi? Qalaysiz? Men ham xursandman. Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Xudoga shukr, hammasiz o'g'ri. Bizning shahzoda ham shu yerdalar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Молодец. Али? Спокойно. Чш-чш-чш. Білесамы, сенің дадаң қора қарға еді. Еңгіл тәк бола екенсен. Дадаң қора қарға еді. Лекін қарғалар меңгел ешайды. Өкір! Өзіне бас. Стоять всем! Sen bana ki, hayatını uzaytırıştı uylegin. Şun değil mi? Ya adlarıyım bunu. Oleyi tat. Tortladım. Kaç! Oyunu uçur. Bekor qilding. O'zingni bosib turishing kerak edi. Yur.
kutmagan mehmon. Kecha ko'p narsadan quruq qolding. Shunaqa zo'r tomoshadan quruq qoldingsan. Shunaqa go'zal qizlar, ularning oyoqlari, beg'ubor ko'zlari, ularning liboslarini aytmaysanmi? Ularga tikilgan toshlar qancha turishini bilasanmi? Yo'q, bilmaysan. Bir-birimizni g'ajib tashlagimiz keladi. Nima uchun bu hammasi? Boylik uchun. Hali sen yoshsan. Men ham qari emasman. Kechagi bo'lgan voqea uchun uzr. Bo'ptiradi. Mehrli odamlar fondining prezidenti Sanjar Otaxo'jayev o'z uyida otib o'ldirildi. Hammas chigal. Hammas xato. Xato ustiga xato. Hamma yo gumon. Men adashib qoldim dedi. Qayerdasiz? Yordam bering. Avvalgidek. Yordam bering. Qaniydi sizni bir bor ko'rsam. Bir bor. Besh kara besh nechi? 32. Ichim yonib ketyapti. Hech narsaga tushunmayapman, Iso. Menga tushuntirib bering. Nimalar bo'lyapti? Nimaga o'g'lim tog'dan tushmayapti? O'zingizni bosing, kenaya. Siz baribir tushunmaysiz. Chunki otalik baxtiga hech qachon miyasar bo'lib. Uzr, sizga bir ajitib qo'ydim. Meni kechiring. Nega Ali Xadib Lidani so'rayapti? Nimaga hujjatlarni so'rayapti? Nimalar bo'lyapti o'g'limga o'zi? Xavotir olmang, kenaya. Men Ali bilan yer kechasiga gaplashib oldim. Men hammasini aytdim. U tushundi. Siz hech qachon o'zingizni ayblamang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Biz birgalashib akamning orzularini amalga oshiramiz. Akam siz bilan faxrlangan bo'lardi.
Ali toqqa ketdi deng. Assalomu alaykum xo'jayin. Nima qilasiz? Bog'lardan xabar olgan kelgandim. So'roq qilgani keldingmi? Unda eshit. Seni otang bilan amaking meni uyimni buzib boshpanasiz qoldirib o'rniga zavod qurdi. Senlar sari yog' bilan shokolad yedilaring. Men qotgan nomga zor yurdim. Nega jimsan? Men sendan qo'rqmayman. Uçur ravazine, marras! Ha ha ha! Yüreğince kolu ola saldın mı? Uçur kodal! Sen boylarda akıbat yok. Senlerge havas kılmayma. Aka, ukanı gacıydı. Aka, akanı öldüredi. Hocayın havlusuge bu arada ikki. Sen ham hech qo'ymading-da, Rayhoning bilan tiqilaver. Ha, xo'jayin yaxshi ko'radi-da, xo'jayin. Zaharlashgan. U yoqdimi ukam? Bor. Ahma Kingdan so'ra. Men qo'rg'oningga o't qo'ydim. Endi navbat seniki. Amaking menga sherik bo'ldi. Eshitdingizmi? Sanjarni o'z uyida o'ldirib ketishibdi. Nima qizig'i bor menga? Baqirmang.
Alo. Alo. Assalomu alaykum. Ha, jiyan. Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Rahmat. Siz bilan ko'rishib borishimiz kerak. Yaxshi. Nimaga kayfiyating yo'q? Tinchlikmi? Ayyo, hammasi joyida. Rostdan ishlaring yaxshimi? Ha, ha, yaxshi deyapman-ku. Bugun ko'rishib borishimiz kerak. Bugun vaqtim yo'q dedi. Ertaga ko'rsak bo'ladimi? Xo'p, yaxshi. Kelishdik. Yaxshi. Алло. Иш битті. Али орта, бопты. Бопты. Қошамыз. Майлы. Яшыдам ол. Яшы ету ол. Gapir. Xo'jayin. Ish bitdi. Ey! Lala! Kechishmi? Ey, Alisa! Freddy! Sen mazza so'zingda qoladi. Tuzumisan? Do'stammi? Zo'r do'stlar xonimlar. Xohlasangiz, sizga ham topib beraman.
Оставили? А, деньги оставили? А, понятно. Да-да, вернуться. Ой. Ө, мәңге қарасаны, яқы бүкірі. Әткен ескенсің. Ө, мәңге қарасаны, бүлім есімен ең боп қолдейм, әу, бүкірі. Ө, мәңге қара маррас. Құрмасын, жекіріп, одан боп қолдейм өз ейтші, құрмат деді барлай боп қолдейм. Ифлас, өзі бір гадай босын. Өлді болды, тегме. Көрмейсін, мәм олыфтаны. Nima bo'lishdan qat'iy nazar. Doim haqqini ol. Ter. Qanaqasiga yo'q. Shoshma. Na. Bu sani puli. Yo'qdimi? Bir paytlar seni xafa qilganmiz. Buni yaxshi eslayman. Vaholi. Menga qara, men sendan uzr so'ragani keldim, tushunyapsanmi? Shuni uchun olib qo'y bu pulni. Ya. Yo, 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 yo deme. Fede, yo deme. Aslında bu kırmam ben. Sen emez. Çün diyeyim mi? Bana bu kırım. Tağdan ama olur. Bana kıyneme. Şu pullu ap koy. İltimas kılıma. Ya. Lan şiva. Lan şiva. Lan şiva. Lan şiva. Lan şiva. Lan şiva. Assalamu alaikum. Hoş geldiniz. Hanım. Bu dünyada ayollarının kumdunu alış olsun. Lekin, ularını kursan kılıçtan zaplayın. Bara geldi. Yaşaş kanlı yaşı, doğru mu? Allah olası, biz işlerimiz Allah derecede biledi. Siz geç konamadın. Doğru. Otunu kamçılıydıken vakt geldi. Endi bizni davrimiz keldi. Aa, doğru. Kan aldık. Aldık. Endi yaşaymız. Siz bilen hali katlı işler kılabız. Albatta. Ha, yoshlar, yoshlar. Davrsilarniki. Siz hali bundan ham bo'yib ketasiz. Yashadingiz. Assalomu alaykum. Meni jiyanim bo'ladi. Hozir kelamiz. Mayli, mayli. Hozir. Yaxshi, yaxshi. Men mavqeyimizni asrab qolmoqchi edim. Tushunyapsanmi? Bularni hammasini sen uchun qildim. Men qarg'ishdekka odamman. Men qarg'ishdekka odamman. Bilasanmi? Beshta norasidani. Bitti oilani ko'chaga quvib solganman. Beshta bolam bilan ko'chada qoldim aka. Bular seni bolalaringmi? Ha, meni bolalarim.
kechasi nafs qondiraman deb itga o'xshab tug'dirib tashlayotgan ekansan-da. Yo'qol bu yerdan. Akam uy ber deganda berdim deb aldaganman. Tushunyapsanmi? Men aldaganman. Men shunaqaman. Men shunaqaman. Meni bitta farzandim yo'q. Bilasan. Meni kelajagim sensan. Butun mol-mulkim seniki. Ali. Yo'q, bergin kelmaydi. Chunki mendan erganasan. Erganasan. Lekin men xoms deyilgan bandaman. Xoms deyilgan bandaman. Men akamni o'limini xohlamaganman. Xohlamaganman. Meni majbur qilishgan. Bunday o'ylab qarasa, sizga bir tuzuqroq, bir narsa sovg'a qilmagan ekanman shu paytgacha. Men mana shuni sizga sovg'a qilib oldim. Sizni vaqtingiz qolmadi. Meniki. Tushunarli. Tepaga chiqasiz. Thank you.